olg'i quyonjon yugur. Shamolni ortda qoldir. G'ov to'siqdan qo'rqma hech. Yugurishda davom et. Shoh shabani oralab, devor ustidan sakrab, so'qmoqda to'rt oyoqlab yugurishda davom et. Ovchilarning miltig'i, yirtqichlarning tumshug'i, burgutlarning tirnog'i qiyin senga yetmoqda. Yugurishda davom et. Senda bor katta imkon. Yugurishing tez chaqqon. Olg'a bo'sh kelma quyon. Yugurishda davom et. To'xtamay yuguraver. Uzun quloq Peter. Qochqin Olmaxon Natkin. To'xta o'g'ri. Chek biyakka yong'oqxo'r ahmoq. Ochinglar, tezroq ochinglar. Natkin. Qani u? Shu yerga kirganini bilaman. Nima deyotganingizni tushunmayapman. Tushunib turibsan. Uyinga yaramas Olmaxon kirib olgan. Meni berkitinglar. Chek Natkin. Natkin. Yordam ber, meni yashir. Natkin, yordam ber, meni yashirib qo'y, yordam ber, Natkin. Eshikni och, quyon. Nega boyo'g'li seni quvlayapti? Men haliga nima desam ekan, uni ko'zoynagini olgandim. Nima? Nega uning ko'zoynagini olding? Chunki bekor yotgan ekan. Voy! Endi ko'zoynakni qaytarishing kerak. Jon derdim, jon deb qaytarardim, lekin haliga nima desam ekan, yo'qotib qo'ydim. Voy! Xavotirlanmanglar, men shu yerda qolaman. Kelinglar, tushlik tayyorlab beraman. Bu yer Olmaxon uchun munosib joy emas. Unda haydab yubora olmaymiz-ku, bu juda ham xavfli. Ha, u holda Natkin yo'qotgan ko'zoynakni topishga yordam berishimiz kerak. Keyin u ko'zoynakni qaytarardi. Qanday qilib topamiz? Boyo'g'li eshik tashqarisida kutyapti. Jahli juda yomon. Balki boyo'g'liga biror kiyla ishlatarmiz. Kiyla? Kiylani yaxshi ko'raman. Jam. Quloq soling boyo'g'li. Siz izlayotgan Olmaxon orqa eshikdan chiqib ketdi. Uyida yo'q. Ketgani yo'q. U shu yerda. Ketdimi? Yo'l ochildi. Ishga kirishaylik. Ko'zoynakni qayerga tushirib qo'ygan bo'lishing mumkin? Haliga men nima edi? Ziyofatga borgandim. Ko'l bo'yida baqa bilan o'tirdim. Ha, shu yerdamisan? Dumingni uzib olaman. Dumimni uzib olgansiz. Unda quloqingni uzib olaman. Ortimdan, tezroq. Yaramas jinoyatchi. Ko'zoynagimni qaytar. Boyo'g'lidan qochib qutildik. Otamning yashirin yer osti yo'li yordam berdi. Yetib keldik. Shu yerda ziyofat bo'lgan edi. Olmaxonning qilgan ishini qaranglar. Voy sho'rim. Yerda ziyofat bo'lgan edi. Olmaxonning qilgan ishini qaranglar. Voy sho'rim. Yana keldi. Esimda. Shu yerda bo'lgandim. Iltimos, bas qil. Keyin bunday qildim. Sara chinni idishlarim. Oh! Keyin bunday. Natkin, ehtiyot bo'l. Yo'q, bu yerda ko'zoynak yo'q. Demak, uni boshqa yerda yo'qotganman. Fermada bo'lsa kerak. Ha! Bas qil. Yo'q, balig'imga tegma. Bo'ldi. Ha, qo'lga tushding-ku. Voy! Yordam beringlar. Stol tagiga. Bu shunchaki qush, shunchaki qush. Juda ham katta qush. Gumashtalaring bilan birga qo'lga tushding. Yer osti yo'li bor, lekin uzoqda. Unda stolni o'sha yerga olib boramiz. Kelinglar, birga ko'taraylik. Ah!
kumush qoshiqlarim. Ziyofatingiz buzilgani uchun uzr, janob. Uzr. Yaramas Natkin, zarbamni ko'ryapsanmi? Yo'q, uddaladik. Qochdik. Ketdik. Keyingi safar ziyofatni yopiq joyda qilganim ma'qul. Xo'sh, Natkin, ko'zoynakni fermada yo'qotgan bo'lsam kerak deganding. Aynan qayerda? Florence. Natkin. Natkin? Natkin! Nima? O'yla, ko'zoynakni qayerda tushirib qo'yding? Kelinglar, to'rtga bo'linib izlaymiz. Shu yerda bo'lishi mumkinmi? Yo'q, menimcha. Bu yerda-chi? Yo'q. Balki bu shoshma? O'zi bugun fermada bo'ldingmi? O'ylab ko'raychi. Yo'q. Bu yerda ekansan-da. Qochdik. Those feet are sounding so close to you. What can you do? Oh, rather run. You better run. Ishonchim komil, endi qochib qutildik. Qancha vaqtga qutildik? Bugun tipratgan xonimnikiga kelganingga ishonching komilmi? A? Bu yerda bo'lganingga ishonchim komil. Aniq. Deyarli ishonchim komil. Kelgan edim. Pushti panjalaring bilan kiyimlarimga yaqinlashma. Xo'p, panjam endi pushti emas. Ko'rdingizmi? Panjam odatdagidek jigarrang iz qoldiryapti. Ko'rdim. Bularni battar kir qilganingni ko'rdim. Men senga aytsam, ozodalikka o'rgan, yo'qsa hamma yoqni rasvo qilasan. Rostami? Odob axloqni ham o'rgansang yaxshi bo'lardi. Shoshmang, tipratgan xonim. Ko'zoynak izlayotgan edik. Natkin bu yerga kelganda tushirib qo'ygan bo'lishi mumkin. Ko'zoynak tushirib qo'ygani yo'q, faqat pushti iz qoldirib ketdi xolos. Omon bo'linglar. Ana, hech qayerdan topilmadi. Qo'lga tushdinglar. Shoshmay tur. Ta'ziringni beraman. Hammangni. Ta'ziringni beraman. Shu yetmay turuvdi. Benjaminni tutib oladi. Uni qutqarish kerak. Shoshma. Nima qilyapsan? Sizlarni bunday xavfli ishga jalb qilmasligim kerak edi. Do'stlar, agar omon qolmasam, jasur olmaxon sifatida eslanglar, xo'pmi? Uzun tumli, yo'g'e, dumim kaltaku. Mayli. Nima bo'lsa ham mayli. Omon qolmasam dedingmi? Natkin, bu nima deganing? Natkin! Oyoqlar, meni tuta olmaysiz. Hey, ko'zoynagimni nima qilding? Ha? Meni tutsangiz, hammasini aytib beraman. Natkin biz uchun o'zini fido qildi. Kutilishimizga imkon berdi. Kech bo'lmasdan ko'zoynakni topishimiz kerak. Qayerda bo'lishi mumkin? Peter, hamma yerdan qidirdik. Bilaman, lekin Natkin boy o'g'li panjasida nobud bo'lishiga yo'l qo'ya olmaymiz. Panja? Panja esa? Balki hamma yerni qaramagandirmiz. Natkin qayerga borganda panjasi pushti rangga kirgan. Rezavor mevalar. Lili, aqlinga balli. Qara, reza mevalar ezilgan. Natkin bu yerda bo'lgani aniq. Ezilmaganlari ham bor. Benjamin. Uzr. Xo'sh, ko'zoynak. Ko'zoynak qayerda bo'lishi mumkin, a? Ha, topdim. Mana u. Zo'r. Maqtamaysanmi? Barakala Benjamin. Tezroq boraylik. Shoshmanglar.
O qayerga ketdi? Ko'zoynakni boyoqligiga qaytarmoqchi. Peterni pishti izidan boramiz. Qani, yura qal. Nafaqat aqlli, balki farosatli ham ekansan. Yordam beringlar! Qo'lga tushding. Voy, endi nima qilaman? Endi o'g'irlikning jazosi qanday bo'lishini bilib olasan. Shoshmang. Peter qahramon. Ko'zoynagim. Ha. Olmaxon qilgan ishidan pushaymon bo'lyapti, to'g'rimi, Natkin? Meni? Ha, albatta. Meni kechiring, iltimos. Uni sizga qaytarsam, Natkinni tinch qo'yasizmi? Kechirim so'rashning o'zi yetarli emas. U holda, tutib oling. Izidan boraylik desak, iz tugadi. Shuning uchun daraxtning tepasiga chiqib qidiramiz. Tutdim. Ey xudo. Voy. Yomon tushdi. Har holda boy o'g'li seni quvlab yurishiga sabab qolmadi. To'g'rimi, Natkin? To'g'rimi deyapman, Natkin? Juda soz. O'qiyotgan kitobim qayerda edi? Yaramas o'g'ri!